biz bilan siz ikki asr yuzini ko'rgan insonlarmiz albatta har bir davrdagi zamondagi o'zgarishlar undagi evrilishlar ijodda o'z aksini topadi sizningcha bugungi zamon umumiy jahon miqyosidagi ijod umuman kino televideniyadagi yutuqlarni siz nimalarda ko'rasiz saksonni qoralab qolgandan keyin bunday orqaga qarayishga to'g'ri kelyaptida hozirgi gapingizdan haqiqatan biz ishlagan davr bilan hozirgi texnik asri butunlay boshqa nimaga aylandi biz ishlagan davrdagi televideniya bilan hozirgi raqamli televideniyani orasidagi tafovut yer bilan osmoncha talab yer bilan osmoncha u davrdagi ibtidoiy haligi texnikada ishlagan davrimiz bizlarga bir tushdek ko'rinyapti hozir man hozir havasim keladi hozirgi yoshlarga hozirgi texnikani imkoniyatlariga hozirgi masalan ijod uchun berilayotgan texnik imkoniyatlar sharoitlar muhit shu juda katta ishlarni qilish imkoniyatini berayotgan davrda yashayapti yoshlar mana shunday katta bir tafovutni ko'raman lekin o'sha jonbozlik fidoyilik o'ta haligi jasoratli bir davr bizni yoshligimizda ham o'tdi chunki birinchi televideniyani kadrlari edik bizlar qadirg'ochlar edik texnik asrida katta ijodiy imkoniyatlar tug'ilgan bir paytda yoshlarga havasim kelyapti <laughs> <laughs> har bir davrda ham insonning taqdiri insonning qalbi ijodga ilhom manbai bo'lib kelgan televideniyada inson taqdiri va his tuyg'ular qay darajada muhim hozirgi televideniyada ishlayotgan ijodkorlar o'sha juda katta miqdordagi tomoshabinga berilayotgan mavzusi uni yuki tomoshabinga qanchalik ta'sir qilyapti shuni hisob qilish kerak shuni o'ylash kerak bu yerda ekranni ochgandan keyin xohasa shartta knopkani bosadida boshqayoqa qolor demak ijodkor ahli televideniyadagi har bir rejissyor bo'ladimi muharrir bo'ladimi muallif bo'ladimi shu oddiy texnik xodimdan tortib hammasi shu ko'rsatuvni million tomoshabinga manzur qilish yo'lida shuni o'ylash kerak deb o'ylayma shunga yetib borish kerak deb o'ylayman agar <laughs> shu yetib bormasa <laughs> demak havoga uchib ketayotgan tasvirlar bo'ladida bu hozirgi kunda ilgari bir <laughs> mo'jiza deb tomoshabin qaragan endi har kungi uni ruhiy ozuqasiga aylandi televideniya ehtiyoj ehtiyoj uni har bir ko'rsatuvni xohlaydimi xohlamaydimi ko'rishga majbur shuniko' yoqmadimi olib tashlaydi demak yoqmagani sizni qilgan sizni qilgan ishingizni minusi Havaga uchib ketdi qilgan mehnatingiz ishingiz ijodiy bir nimalaringiz demak qanchalik jozibasi bor ko'rsatuvni qanchalik yuki bor shundan qanchalik tomoshabin ruhiy bir ma'naviy ozuqa olyapti mana shu katta vazifa har bir ijodkor televideniyadagi har bir oddiy yordamchi rejissyordan tortib to ta, uh, texnik xodimgacha mana shuni haqida bosh qotirish kerak uni nuri uni masalan libosi uni ichidagi har bir so'zni masalan yuki ko'rsatuvni masalan ichidagi mavzuni ichidagi qanchalik zalvori bor mana shular haqida manimcha juda ko'p har bir ijod har bir ijodkor nima shuning uchun ham bizni o'chirmang bizni o'chirmang deydigan bir haligi nimalarga o'tib qoldi nima reklamalarga o'tadi bizni o'chirmay turing deydi nega o'chirishi mumkinda chunki yoqmadi yoqdi yoqdimi t kutadi demak mana shu tomosha o'sha million million tomoshabin ko'zi qorako'zga yoqish kerak shuni ko'nglini ovlash kerak shuni ko'nglidagi gapni aytish kerak shuni dardini shuni g'amini alamini ma'lum bir haligi yo'llarini ochib berish kerak deb o'ylayman mana shu televideniyani vazifasimi bugun rahobot juda yam kuchli televizion kanallar juda yam ko'p siz televizion mexanizmni juda ham yaxshi bilasiz shu o'rinda ijodda kinoda teatrda rejissyor o'ziga ham fikr bo'lgan insonlarni atrofiga yig'ib ijodiy guruh bilan ishlash imkoniyatiga ega lekin televideniyadachi televideniyada ma'lum bir siz aytgan o'sha yutuqlarga erishish uchun qay darajada ijodiy tandem muhim yani endi baribir e, kinodagiday shu e, teatrdagiday ijodiy maslak deb aytaylik shu maslakdoshlik hissi televideniyada bo'lishi shart shart chunki agar bir imo ishora bilan mana ko'rib turibman tasvirni tasvirga olish jarayonida sizlar bir biringlarni tushungan holda e, harakat qilyapsizlar demak o'sha o'rgangansizlar mana shu bir biriga o'rganib qolish ijodiy yaqinliklik hamkorlik qandaydir bitta imo ishora bilan ilg'ab olish maqsadni nimani bu juda katta xislat ijodda ko'rsatuvni ijodiy mahsulni yaxshi chiqishi bu maslakdoshlikka bog'liq ruhiy yaqinlikka bog'liq agar siz qanchalik o'zingizni ijodiy guruh mana shu bir maqsad yo'lida bir mavzuni yoki bo'lmasa bir loyihani chiqarmoqchi bo'lar ekansiz ana shu yerda hamkim hamma operatordan tortib chiroqchidan tortib ovoz rejissyordan tortib toki ta shu o'zingizgacha agar ijodiy masladoshlik bo'lmas ekan bu juda qiynalasiz rassom bilan ham operator bilan ham mana shu oldindan bir birimizga o'sha loyihani ustida ko'p bosh qotirardik shuni ustini qanday chiroyli bo'lsa bo'ladi shu masalan rejissyor ssenaris deb aytaylik loyihani ustida bosh qotirish to tasvirni olish jarayonidan oldinroq mana shu xususda juda ko'p maslahatlashib olish kerak suhbatlashib olish kerak bundan keyin nima bo'ladi undan keyin nima bo'ladi mana shularni kelishib olish kerak shunda bir og' silliqgina ko'rsatib tayyor bo'laveradi mana shu mas'uliyat hissi har birida bo'lishi shart televideniyada tasvir muhim deymiz shu nuqtai nazardan ba'zan rejissyor tasvirning chiroylligi uchun tasvirning nafisligi uchun mantiqdan voz kechishga to'g'ri kelgan holatlar umuman bo'lganmi bir kuni katta bir ijodiy muloqotda man televideniyada rejissyor birlamchi dedim bitta mas'ul xodim chiqdida aytdi yo'q televideniyada rejissyor ikkilamchi dedi man tushunaman masalan axborot informatsion ko'rsatuvlarida rejissyor ikkilamchi chunki u yerda so'z muharrir voqea birlamchi lekin televideniya bu tomosha joyi kinoga o'xshagan televideniya teatrga o'xshagan televideniya ham tomosha dargohi tomosha tayyorlaydi faqatgina informatsion dastur emas tomoshani kim tayyorlaydi rejissyor tayyorlaydi demak u butun tasvirga e'tibor berishi shart kadrga e'tibor berishi shart har bir kadrni yukiga e'tibor berishi shart har qalay tomoshaviyligini ta'minlashi shart televideniya faoliyatini seriallarsiz tasavvur qilish qiyin sizning zimmangizga ilk o'zbek milliy seriallarini yaratishdek bir mas'uliyatli vazifalar yuklangan edi qanchalik uddaladingiz va qanchalik o'zingiz uchun savoqlar oldingiz bu davr ehtiyoji serial unga bizga qadar masalan santa barbara mariya juda Qatar, Qatar seriallari qatorasiga ketdi bizlarda bizlarda yo'q edi bu narsa unchalik serial nomi bilan alohida bir narsa qilinmagan edi bizlar o'sha bir dastlabki shu ahmad Azam rahbarligida o'sha paytda birdaniga mana shu ishga qo'l urdik biz ham o'zbek milliy serialini qilsak shu masalan yetti yoshdan yetmish yoshgacha bin ko'rsa o'zimizni milliy udumlarga asoslangan hamma bob bir asarga aylansin shunda mashrob boboyev birdaniga bir besh qismdan yozib keldi birdaniga o'qib hali nima bo'ladi oxiri nima bo'ladi qanaqa nima bilan tugaydi shu haligi birdaniga biz boshlab yuborganmiz eksperiment sifatida mana shu dastlabki ko'ngil ko'chalari o'sha eksperiment sifatida boshlanib ketdi televideniyani o'zi buni telefilm qilgani yo'q keyinchalik telefilmda shu serial xususida alohida unda keyin farmon chiqdi shu bilan boshlandi lekin bizlarniki dastlabki nimamiz eksperiment tarzda boshlangan bu narsa shu 51 seriya bilan tugadi umuman serial davr ehtiyoj e, Men o'sha qotirib qo'yganmiz biz zo'r qilib qo'yganmiz deb ayta olmayman. texnik imkoniyat bitta kamerada ham serial olib bo'ladimi hozirgi paytda umuman bo'lmaydi o'sha paytda biz shuni qilganmiz bu ham eksperiment edida imkoniyat tug'ildimi qilaylik degan maqsadda shu haligi ko'p jihatdan ijodiy nimalardan hozir ko'rsangiz sal qoniqmasligingiz mumkin lekin jasorat qilib shunga jurat qilib mana shu narsani qilish bizni vazifamiz bo'ldi bizga yuklandi biz shuni qildik deb o'ylayman manimcha hatomoshabinlarga ancha manbur bo'lgan serial bo'ldi televideniyada rejissyorda qanchalik tavakkalchilik va ijodiy jasorat muhim ijodkor sifatida rejissyorga ko'p narsaga bog'liq jasorat faqat masalan man jasorat qilaman deb chiqmaysiz masalan jurat qilish ham hammagamas hammani qo'lidan kelavermaydi mavzu sizni qanchalik sizni dardingiz o'sha olmoqchi bo'lgan narsangiz sizni hayotingizda sizni ijodingizda qanchalik bir rol o'ynaydi shu qilmoqchi bo'lgan ishingiz qanchalik ahamiyatli xalqqa manzur bo'lishi mumkin xalqni dardini muammolarini tashvishini ochib berishi mumkin ana shunda masalan sizga haqiqatdan katta bir nimalar tug'ilishi mumkin bo'lsa shunga jur'at qilsangiz arziydi ular bo'lmasa narsaga jur'at olmaysiz. keragi ham yo'q bu bunaqa jur'atni bekordan bekorga jur'at. shu masalan ma'naviy bir ruhiy oziqa beradigan xalqinnis dardiga bir sherik bo'ladigan narsa bo'lsa jur'at qilsangiz arziydi kinoda bu narsalar masalan katta mablag' ketadi jur'atingiz hech narsaga nima qilmasligi mumkin televideniyada ham masalan masal yangi loyihalar man keyingi paytda yaxshi yaxshigina bir loyihalarni ko'ryapman manzur bo'lyapti xalqqa hozirgi seriallarda man mana shu jur'at qilib shunchalik mavzularni ko'tarib chiqyaptiki man xursand bo'lyapman faqatgina kelin qaynona dardi emas maishiy mavzugina emas katta yuqoriroq bir ijtimoiy mavzuga ko'tarilishi kerak deb mana shunday narsalarga jurat qilish kerak mana shunday narsalarga ijtimoiy mavzular mana qahramonni izlaymiz qahramonlar oramizda oddiy odamlar ana o'shalarni orasidan ko'p narsalarni qilish mumkin ularni hayoti ijodi haqida bir chiroyli narsalar qilish mumkin mana shularga jur'at qilish kerak ana shunday ijtimoiy bir yuk bo'lib bir nimani ko'tara oladigan narsalarga qo'l ursa ijodkor ana o'shani manimcha yomon bo'lmaydi seriallarga nisbatan negadir 'sha kopartli opera yoki bo'lmasam seriallar faqat uy bekalarigina ko'radigan bir telemahsulot sifatida qarashadi bunga sabab nima maishiy mavzulardan nariga o'tmaganligimi yoki bo'lmasam odamlarni o'sha ijtimoiy hayotdagi munosabatlarini muammolarni olib chiqa olmaganligi shu paytgacha yo'q bu yerda masalan koreys masalan seriallarni ko'rasiz juda katta ijtimoiy mavzularni tarix shukorey koreyslarni seriallarini ko'rib odam havasi keladi qanchalik tarixiga e'tibor beryapti qanchalik xalqni udumlariga e'tibor beryapti o'zini bu kelib chiqishini ha, boshqa xalqlarga ko'rsatyapti bizlarniki ulardan kam emas bunday olib qarasak bizlar ham mana shunday ishlarni qilishimiz mumkin faqat unga ham o'sha jur'at şey kerak qandaydir bir yaxshi bir muallif senarist kerak bizni xalqimizni tarixini hayotimizni boshqalardan o'zgalarga namuna bo'ladigan ibrat bo'ladigan tomonlari juda ko'p bizlarda nega o'shalarni jur'at qilib bizlar chiqar olmaymiz qilishimiz mumkin faqatgina maishiy mavzu emas bunga vaqti keldi imkoniyat bor texnik imkoniyat bor ijodkor yoshlar bor hozir shu narsalarni qilishi mumkin bo'lgan narsalari bizlarda shunday mulkimiz borki shunday tarixiy manbalar borki bu narsalarni biz xalqimizga bir ibrat sifatida bir chiroyli bir yaxshi nimalarni qilishimiz mumkin masalan oddiygina masalan maqsud yunusovning o'sha pirimqul qodirovning bobur romanisida qilingan serial u ham bir o'ziga xos bir narsa shu bitta shu mulk bo'lib qoldi aytaylik yoki navoiy alisher navoiy ko'rsa odamlar huzur qiladi shu narsalarni nega o'sha paytda imkon yo'q kiyim yo'q shu sharoit yo'q masalan lashkar deganda masalan besh yuzta otlikni tasavvur qilasiz endi hozir kompyuterdan ham mingta ot qilib yuborish mumkin kompyuterdan mingta ot a lekin o'sha paytlarda o'sha boburni lashkari bilan kirib borgan o'sha haligi nima hindistonga kirib borgandagi holat e, e, to'rtta ot bilan kirmaganku endi maxsus yunusvni boshqa imkoniyati bo'lmaganda shu to'rtta ot bilan e, bobur kirib borsa sharoit ko'tarmagan imkoniyat mablag' bo'lmagan bunga juda katta mablag' kerak aa masalan katta bir e, nimalarga beriladigan filmlarga beriladigan pulni mablag'i masalan besh yuzta otni yemiga yetmasa qanday bulib film qilish mumkin assalomu alaykum vaalaykum assalom keling taqir salomatmisiz r xo'sh xizmat men mana bu gazetadagi e'lon bo'yicha uy ko'rib yurgan edim adashbman shekilli yo'q agar e'lon bo'yicha kelgan bo'lsangiz adashganingiz yo'q to'g'ri lekin nima lekin bizga to'g'ri kelmaydiganga o'xshaydi nimaga bizni hali ustga to'lanadigan puli ha yo'q yo'q shoshmang sizaga hech narsa to'lash kerak emas uyiz necha xonalik to'rt xonali to'rt xonali qayerda joylashgan yunusobod dahasida judayam yaxshi bizga ma'qul bo'ladi ha ha hazillashmayapsizmi yo'q hazillashayotganim yo'q balki siz meni bironta bir qallob odam deb o'ylayotgandirsiz albatta shubhalanishingiz mumkin to'rt xonali uy hovliga almashtiradigan ahmoqni o'zi yo'q lekin men shunday qarorga keldim almashtiramiz tomva salom hech aql bovar qilmaydi har bir rejissyornig o'z ishlash uslubi bor albatta bu ishlash uslubi uning o'sha bilimidan saviyasidan dunyoqarashidan va xarakteridan kelib chiqib namoyon bo'ladi shu o'rinda biz jarayonga e'tibor qaratishimiz kerakmi yoki natijaga uslub har xil masalan rejissyor qattiq qo'l bo'lishi mumkin bu shu filmni yo qilinayotgan ko'rsatuvni natijasiga bog'liq narsada qanchalik o'sha shu şey, qattiq qattiqqo'llik samara berdi hech narsa demasdan yaxshi gap bilan o'zi qila olishi ham mumkin bu narsalarni baqirmasdan chaqirmasdan so'kmasdan qilish mumkin bu narsalarni bu malakaga bog'liq saviyani birinchi o'ringa qo'ygan bo'lardim bu masalada menendi bir kuni kechqurun bemalol yuringlar dedi man kechqurun chiqdim yurdim charrahada kechqurun mashina yo'q bemalol shu yurib o'tib ketdim katta ko'chadan o'tib ketsam hamma turibdi ko'chani uyog'ida turibdi shu turgan odamlarni birontasi yurmadi man o'tib ketdim bundoq orqamga qaradam ko'k chiroq yog'di hammasi batatatar o'tdi o'zim uyalib qoldim demak bu saviya demak bolaligidan tug'ilgandan ko'k chiroqda o'tgin ko'chadan qizil chiroqqa yurma deydigan narsa nemis xalqida borda shu qimirlamay qoidaga bo'ysunib turibdi qonunga bo'ysunib turibdi o'zicha buzayotgani yo'q mashina yo'q o'tib ketsa bo'ladi o'tmayapti demak saviya tayyorgarlikka bor u bolalikdan mana shu narsalarga o'rgatish kerak o'rgatish kerak deb o'ylayman shu kichkinaligidan mana shunday bo'lmas bunaqa mana shunday bunaqa mana bu narsa bu mana bu narsa bu mana shu ijodiy agar kelajakda ijodkor bo'ladigan bo'lsa mana shu narsalarga rassomchilik bo'ladimi muzika bo'ladimi aytaylik san'atni boshqa turlari bo'ladimi mana shularni saviyani bolani o'rgatib borsa u kelajakda katta mas'uliyatli ijodkor bo'ladi bolani bolaligidan Bola mana shu narsaga agar kichkinaligidan shunga e'tibor bersa ota ham ona ham ana, ana shu narsaga e'tibor bersa katta bir ijodkor hoir bo'ladi yaxshi bir in inson bo'lib bi yetishishi ukin har bir ijodkor bilmaganni so'rab olish uyat masku so'ra o'rgan yoki bo'lmasa til masalasi til bilish ham bir saviya hozir bolalikdan bolalarga e'tibor <laughs> beryapti tilni o'rgansin deb ingliz tilini o'rganish kerak boshqa tilni qancha ko'p tilni bilsa bolani saviyasi shu darajada zo'r shular kelajakda xalqqa shu darajada katta ishlarni qilishi mumkin hozirgi bog'cha bolalarini ko'rib hayron qolaman o'sha televideniyada beradigan ingliz tilidagi darslarni ko'rib hayron qolaman bolalarni vunderkind hozirgi savi bolalarni yoshlarni miyasi juda yaxshi ularni haligi knopkada masalan nimalarni yechib berishi internetdan kirib har narsalarni hal qilib berishini ko'rib hozir biz umrimiz o'tdi yoshimiz o'tdi saksonni qoraladik u bolalar bizlardan o'zib ketyapti mana bu saviya demak hozirgi yoshlardan ko'p narsani kutish mumkin to'g'ri yo'lda ketyapti hozir narsala o'rgan til o'rgan dunyoni o'rgan mana shu narsalarga e'tibor manimcha kerak har bir shaxsning jamiyatda umuman hayotda o'zini namoyon qilishida albatta u nafaqat o'zligini o'rganish kerak o'zini o'rganish kerak balki jahon madaniyatini o'rganish kerak shunday emasmi albatta mana institutda dars beramiz talabalar qani qaniydi jahon adabiyotini yaxshi bilsa bir talaba nodar dumbajini hikoyasini bir qissasini film qildi festivallarda hozir yaxshi o'rinlarni oldi man ki jahon adabiyotini yaxshi bir asarlari borki o'sha narsalarga mana shu talabalar yoshlar qo'l ursa yomon bo'lmaydi yaxshi narsalar bor yaxshi asarlar bor jahon adabiyotida g bo'ladimi soermon bo'ladimi bo boshqa yozuvchi barzak bo'ladimi bo'ladimi v ba baribir mana shu chet el adabiyotida ko'p narsani olish mumkin bu odamni bag'rini keng qiladi dunyoni qancha ko'rsang shunchalik ke... haligi shunchalik kengayadi boshqa adabiyot ham sizga katta bir tushunchalarni beradi manimcha yaxshi adabiyot yaxshi kino bo'ladi yosh tomoshabinlar teatrida xislat shoir xislatni o'sha mushuk ila sichqon asarini sahnalashtirdimd mani shunday o'ylatadigan fikrlatadigan E spektaklni yaxshi ko'raman shunday asarlar qo'yilsa hamma ko'rsin yoshi qari birga ko'rsinda ichidan bir ibratli narsani olib chiqib ketsin mana shunda gap ko'p qandaydir o'sha talablar mas'uliyat hissi bo'lishi kerak har bir ijodkorda teatrda ham keyingi paytda yaxshi bir ishlar bo'lyapti kinoda talab sh jiddiy filmlarga e'tibor berilyapti qisqa metrajli filmlarga e'tibor berilyapti mana shu narsa mani xursand qiladi shu o'sha jiddiy narsalar gap ko'p tomoshabin kirib bekorga vaqti bir yarim ikki soat vaqti o'tib ketganligini odam achinadi o'zi ham achinadi tomoshabin oddiy tomoshabinni vaqtini o'g'irlayapmizku unga bir ma'naviy ruhiy bir ozuqa beraylik mana shu ustuda oshhar bir ijodkor yosh bo'ladimi keksa bo'ladimi bu narsa tomoshabinga nima beradi shu bir yarim soat o'tirib nima olib chiqib ketadi boshini qotirish kerak fikrlatish kerak man fikrlatmaydigan o'ylatmaydigan e, filmni e, spektaklni televizion ko'rsatuvni ko'rgim kelmaydi bugun tomoshabin o'zgardi bugungi tomoshabin rejissyorlardan umuman kino teleijodkorlardan judayam jiddiy mavzularni kutmoqda va talab qilmoqda rejissyor umuman ijodkorda o'z qilayotgan ijodiga intuitsiya oldindan his qilish tuyg'ulari nechog'li muhim umuman intuitsiya masalasi uh, har bir insonda bo'lishi kerak ayniqsa rejissyorda bo'lish kerak deb o'ylayman shu masalan bitta mana bu rolni mana shu odam o'ynay olishi mumkin degan bir masalan fikr shu intuitsiya beradi u odamni qiyofasi ko'rinishi yuz tuzilishi aytaylik xatti harakatlari gapirish uslubi mana shular qandaydir siz o'shanga imkoniyat berishingiz mumkin bersangiz shuni chiqara oladimi yo'qmi ba'zi paytlarda mana shu shu rollarni tanlaganimda shu film video filmga rollarni tanlaganimda man shu narsani o'ylaganman mani intuitsiyam aldamagan intuitsiya nishonga olinadigan narsani to'g'ri tanlas kerak shu odamlarni aldamasin to'g'ri tanlangan bo'lsin s nishonga tegsin nishonga tegmagan o'qn nima keragi bor bekorga ketgan o'q bo'ladi shu bekor o'ynadi shu aktyor bekor o'shani rolni e, ijro etdi rejissyor shunda adashdi rejissyorni intuitsiyasi juda yam nozik ziyrak qandaydir haligi nozik ta'b deydiyu ta'biga bog'liq shu qanchalik o'sha o'ynayotgan o'ynatayotgan odami o'sha rolni ijro qilib bera oladi intuitsiya bu insonni katta bir haligi ruhiy nimasini ochib beradigan narsa buni albatta o'ylash kerak ijodkorni boyagi aytganimiz ichki bir hissiyotlari bor ichki ovozi bor siz qaysi pallada ijodingizni qaysi pallasida o'zingizga resurs sifatida o'zingizning iqtidoringizga o'zingizning kuchingizga ishonch komil qildingiz man o'zimni juda katta bir resurs deb aytmayman lekin imkon <imitation> qadar qo'limdan kelgan qadar bir ishlar qilishni harakat qilaman qanchalik qotirib qo'ydim qanchalik haligi nima yaratib qo'ydim <imitation> qo'ydi buni masalan jamoatchilik ko'rgan odamlar bor hayotdagi devizim shuki shu nimaiki qilsam shu odamni bir o'ylatsin fikrlatsin shu jim o'tirib sukut bilan ko'rdimi shu tebranib bu yoqdan bu yoqqa alg'ab dalg'a nima qilolaimi shu o'tiribdimi shu bir narsa borligi uchun kutib o'tiribdimi mana shu odamni o'ylatib qo'yganligimni o'zi manga shu yetadi boshqa narsa kerak emas demak maqsadga yetishyapmiz qoniqish endi yani hayot o'zi bir katta jumboq uni yechimini topish o'zi hammaga qiyin o'sha jumboqni hamma ham shu jumboqni yechay deb yuribdi qo'limizdan kelgancha shu shuncha yil yashab imkon qadar harakat qilyapmiz man qilayotgan o'sha ishlardan qilgan umrimda o'tgan umrimdan qandaydir mana shundan bir qoniqish bor manda bugungi televideniye zamonaviy texnik imkoniyatlarga ega televideniya mana shu televideniya yillar davomida millatni tarbiyaladi mana shu televideniye saviyali didli teletomoshabinni tarbiyaladi mana shu jarayonda esa sizning ham ulushingiz bexiyos ustoz sizga mazmuni suhbatimiz uchun rahmat sog' bo'ling omon bo'ling <laughs> salomat bo'ling